jobod tumanida jamoat tartibini saqlash aholi xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarlikni oldini olish hamda jinoyatchilikka qarshi kurash borasida keng jamoatchilik bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda har bir mahallada obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida mahallalarda tinchlik va osoyishtaligini ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratilmoqda o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida uch yuz to'qson oltita jinoyatlarni fosh etilishi ta'minlanib jinoyat sodir etib tergov va sud organlaridan qochib yashiringan yigirma bir nafar shaxslar ushlandi besh nafar bedarak yo'qolgan fuqarolar topildi va hamda oilasiga topshirildi giyohvand moddalarni noqonuniy muomalasi bilan bog'liq o'n to'qqizta holatlar aniqlanib ikki kilogramdan ziyod giyohvandlik vositalari va ellik to'rt mingdan ortiq psixotrop moddalar olindi jinoyatlarni kelib chiqish sabablari va ularni sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish maqsadida to'rt yuz beshta jinoyatlar sektor rahbarlari ishtirokida muhokama qilindi o'tkazilgan profilaktik tadbirlar davomida ichki ishlar organlari hisobida turgan to'rt yuz qirq besh nafar shaxslarning bandligi ta'minlanib bir yuz olti nafariga moddiy yordamlar ko'rsatildi oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni barqaror bo'lishiga erishish hamda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida ikki yuz o'n olti marotaba targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkazildi ayollarning turli tajovuz va huquqbuzarlikdan himoya qilish maqsadida bir yuz yetti nafariga himoya ordenlari berildi oltmish ikkita oilalar yarashtirildi ikki yuz o'n to'rtta oiladagi nizolar hal etildi shuningdek tig' profilaktik tadbirlari doimiy ravishda o'tkazilib kelinmoqda tadbirlar davomida bir yuz besh dona sovuq qurollar olindi obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida huquqbuzarlik sodir etishga moyil va bundan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan bir ming sakkiz yuz qirq besh nafar shaxslari ro'yxatlari shakllantirildi hozirga qadar bir ming sakkiz yuz qirq besh nafar fuqarolarning bir ming to'rt yuz uch nafarining muammolari bartaraf etildi ikki ming yigirma uchinchi yilning o'tgan o'n ikki oy davomida mutasaddi idora vakillari bilan hamkorlikda ikki yuz yetmish oltita nizoda oilalar o'rganib chiqildi buning natijasida ikki yuz o'n to'rtta oilalarning nizolari bartaraf etildi qirq beshta oilalar yarashtirildi bir yuz uchta oilaning aliment bilan o'n bitta oilaning uyga kiritish bilan bir yuz yettita mol mulk bilan bog'liq nizolari hal qilindi ko'chalar aholi gavjum joylar bozorlar savdo do'konlari aholi yashash xonadonlariga bir ming olti yuz sakson uchta video kuzatuv kameralari o'rnatilgan hurmatli yurtdoshlar bugun ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan barcha say harakatlar xalqimizning mushkulini oson qilishga turmush darajasini yaxshilashga tinchligini ta'minlashga xizmat qiladi xalqimiz tinchligi va xavfsizligini ta'minlash odamlar tinch yashashi uchun har bir mahallada xavfsiz muhit yaratish bo'yicha belgilab berilgan vazifalarni bajarishda barcha kuch va vositalarni to'liq safarbar etamiz mahallalarni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish ijtimoiy muhim qatlam ya'ni voyaga yetmaganlar ayollar yoshlarni qonunga itoatgorlik ruhida tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani ado etishda barcha jamiyat vakillarining hamkorligi muhim ekanligini yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman murojaatim yakunida mahallalarimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash jinoyatchilikni jilovlashda barchamiz bir bo'lib harakat qilsak albatta ko'zlangan maqsadimizga yetishamiz deb o'ylayman